yangi ish boshlayotganda 4000 soat vaqt ajratgan bo'lishim kerak dedim. O'sha narsa yetadi. Men oldim o'sha narsa o'zimga. Rahmat. O'zim qilgandan ko'ra boshqa odamga bergan komsor va ajrataman, lekin ishim ko'proq ketadi, vaqt yutaman degan esa juda zo'r. Sherikchilik masalasida oldindan kelishib olib, oldindan kelishib olib, o'sha o'zim haqqimni ham qo'yib olmayman, sana ham haqqingni ham bera olmayman. Men juda kuchliman. Rahmat. Poyezdgacha siz ko'rdingizmi? Masalaning mohiyati to'g'ri borilgan. Hayoti praktikada borilgan. Ya'ni teoriya bilan nima birlashganligi. Savol-javob aktiv, interaktiv tarzda bo'lganligi eng yoqdi. Chunki bunaqa format o'zi yo'q. Ko'rmaganman. Eng samimiy bo'lganligi shu. U masalaning hammasini yechim bor, asosiy masala samimiy va o'sha interaktiv bo'lishi. Bizning vaqtingizga buyurga rozimiz. Hamda hali mazmun ishturuv. Bunaqa vaziyatda mazmun ishturuv hamma nimadan mazmun olar, shular yechimlar chiqib beradi. Rahmat. Ko'rib qolamiz. Mening eng yoqqan narsasi anaqa o'sha оборудовта чиқариб юбормаслик керакди, слишком кўп. Ўша масалан, ўша одам ресторан очган одам, масалан, кичкини-кичкини очиб, масалан, биринчи кафе очиб, кейин яна икинчи филиал, учинчи филиал, ўша ўзини чиққан пулдан қилганида, бозордан бошлаганида, балки бунақа инфоратга етишмаслик деган ўзимга фикр келди. Ҳақиқатан энди билим одам сифатида бу ерда ўтириб сизга баҳо берсам, qatnam bilim bilan praktikani uyg'unlashtirishga muvaffaq bo'lgansiz, plus yana o'zingizning emotsional holatingiz qatnam auditoriyani uzoq vaqt ushlab turishga yetadigan kuchni chiqishiga sabab bo'lyapti. Bundan tashqari, ko'sa taklifim hozir juda ham ko'p fikrlar bildirishdi. Men xohlardim, sizda yuzaqoy barier yo'q ekan. Tushunishim bo'yicha, aka to'g'ri aytdilar, Toyota kompaniyasini aynan quloqimdan metalliqli degan juda ham yaxshi примерлар бор. Қабрстон масаласидаги туган инструментлар иш 10 одамни битта инструмент, бир пачка инструмент ишлатиш турисидаги конкретный. Ўша чет эл амалиётидаги конкрет қорқонларни, конкрет мисолларни ҳам биттасини берсангиз, зўр иш бўларди. И ҳақиқатан ҳам тўғри айтдиларки, Японияда ўша кружок качества деган нарса бор. Нафақат 1 ҳафта, 1 кундан кейин или ишдан 15 кун 15 минут алды, 15 минут кейин отырышып бір күнлікті анализ қылышады. Нима қысак, яхшы боларды. Онда бірінші масала пул ақымы. Қандай қысак, бүгін 1,5 сум, ертеге 2 сум, дінге 3 сум топшы масаласы қалып қылынады. Хаққатынан бой чекарадан чықады. Кейін өз енді бір аудитория білді білмады. Сіз қазірні өзді тек налоговый менеджмент, который қануны равышта салықларыны кәмірок тулаш мүмкөнетіні үргатучы фанды ғызгіне беріп кеттік. Секс күнен үшен налогларды планлаштырышты. И бұнан ташқары командада критический мүшленясы болыш керек, бүген одам топыш керейлігі. Үчудеем тұғыр, ең тұғыры дамай сопланады. Бұны топышын бітті юлы, четел мамлекетлерді, қатты қорқонлар, кейс ташиды. Талабаға борында кейс ташай, анализ қылсын, критический системный анализы бол бүген талабаны топ олыңды, онге кейін вклад қыл, оқытып, хаққаттана, нодан қолса болады. Бұны анақасы кейс вақат. Енді олар бүгін таянгілік білгенім, баяғы жайдары сауылге. Бізді менталитетімді, шынақан артып тұлмайын ке, қарындаш болса, баяғы қатымдан айналдыш, қарындаш болса, алдамайды деген, бір bo'lgan deb qayerdan bilmaysiz. Birinchi degan o'sha. Lekin bu narsa to'g'ri emas. Fakt bilan ko'rsatib bergan bu narsa uchun yangilik bo'ldi. Rahmat sizga. Boradimi? Yana bor. Nega tinglayapti? Sen siz deysiz. Yo'q, yoqmadi deganlar bormi? To'xtatamiz. Pomidor degan. Ketkizgan vaqtingizga rozimisizlar? Hammangizga rahmat, hurmatli kelganingizga. Endi biz yaxshilikni yaxshi ko'ramiz-da. O'zi Hasan akamda bir haligi nimalik ananalari bor, haligi shedres, qobobolik bir hissiyotlari bor. O'shaning uchun menga kelgan nimadagi mehmonlarga biz bir
xursandchilik ulashishni yaxshi ko'ramiz. O'tgan haftalarda nima qildik? Mani qizlar buni qo'l urishadiki, bunday 100%dan boshqa bermang. Hammasi birinchi qatorga olyapti dedi. Demak, yapon til nimada kaizen degan narsa bor. Borgan sari ustimizdan o'samiz. Kamchiligimiz yetarli. Mana yana bir marta aytaman, sizlarning barakalaringizdan to'yapti. Kansalerimiz kuchi balki yetmayotgandir, boshqa narsalar bor. Keyingisiga nima qilamiz? Sistemamizni ozgina darbotga qilishimiz kerak. Bo'ldi dedik, boshqa dedik. Hammasiga vaqt kerak, pul kerak, xodim kerak. Unga kelamiz. Lekin lotereya o'ynash boshlaymiz. O'tgan safar men aytilgan gap otilgan o'qidi. Bu safargi gap bundan buyog'iga ta'sir ko'radi. Bugun aytadiganimiz, mana hozir 25% bitta lotereya o'ynaymiz. 50% chegirma ikkinchi lotereya o'ynaymiz. 75% bitta o'ynaymiz. 100% bitta o'ynaymiz. Bo'ldi, işte qo'log'im bog'lab qo'shib berasiz. Qarang, 3-chi qatorga. Faqat zakat boshqa tomoni. 25% 3-chi qatorga beramiz. 50% 4-chi qatorga beramiz. 75% 5-chi qatorga, 100% 6-chi qatorga. Chunki 1-chi qatorga pul to'layman deb kelyapti. Hammasi chegirmalik lotereyalar yutib oldi. Ijarachi yo'q ham chesni boradi. Hammada nomer bormi? Hammaga nomer berishdimi? Kimni nomeri chiqsa, birinchi hozir 25% chegirmaga ega bo'lasizlar, keyingi nimaga? Ha? Unutaganmiz o'zlari boshlab beradilar. Birinchi 25%, 3-chi qator uchun ochib nomerni e'lon qilasiz. Keyingi treningga 25% chegirmaydi bo'ladi. 35 dan bo'ladi. 10. Kimda 10-chi raqam? Keyingi 3-chi qatorga yoki xoliga ismingizni faqat aytasiz, qizlarimiz yozib olishadi. Ismingizni aytib oling. Familiyangiz bilan. Fayzullayev. Rahmatullah Fayzullayev 25% chegirma. Kimdan iltimos qilamiz? Sizlardan iltimos qilamizmi? Yo, o'zingiz sarf qiling. Mayli, o'zingiz. O'zingiz sarf qiling. Xo'p, 50% lik chegirma 4-chi qatorga bo'ladimi? 22. Kimda 22? Yaqoy. Familiyangiz ismingizni aytasiz. Keyingi haftaga 4-chi qatorga 50% chegirmangizni oling. Keyingisi 75% chegirma 5-chi qatorga. Hasan aka, o'zingiz bismillah berasiz. Oxirgi 100% lik chegirma keyingi tadbirimizga 5-chi qatormi 6-chi qatormi? 2-chi turga iltimos qilamiz. Birovga sizdan iltimos qilamiz. 9-da bor. Kelishganmisiz? 14-chi raqam. 14 ekan. Yaqqa. Sizni aytib beraman, boshqa. Odilbek 100% 6-chi qatorda sizga keyingi turing. Xo'p, endi to'y-to'ydek bo'lsin. Hali yaxshi niyat, mana chegirmali nimalarni aytgan narsamiz ham ajriga sheriksizlar, ham yana barakasi o'z bilan. Kim 10% lik 5 millionlik dog'ir deganlar qo'l ko'tarsanglar, qizni berib qo'yadi. Rahmat. Bizlar o'zingizlar bilan ketadi, o'zingizlarga, xodimlarga texnik tomonni kelishuramiz. Kimga yaradi? 10% lik 5 millionlik dog'irlar. Kimga yaradi? Mana. Qatorlik. 20% lik. Mana bilaman. 10 millionlik dog'irlar. Kimga kerak bo'lsa olinglar. 20% Ana ma? Baraka topsin. Yana kerakmi? Ana ma zergi. Rahmatjon baraka topsin. Yana bor 20% lik kimga kerak bo'lsa aytasizlar. 30% lik mana 15 million sizlarga. Keyinchi Hasan aka aytdiki, zo'r universitetlarda mana bu nimasi bo'lar ekan. Universitetda hamkori bir narsasi degan brendingdan logotipni mana shu yerga qo'yib beramiz, xudo xolasa. Sizlarga ham kamtarlik turib turasiz. 30% 15 millionlik dog'ir 5 millionlik qoldi. Bor 5 millionlik berasizlar. Mana
Marhamat, kattasini kutamiz. Ha, kattasi. Bo'ldi, 30% emas. Keyingisi 40% bor, marhamat. Okay, 50 ga beraman. 40% va 50%. Kimga nechilik beraylik? 50 ga. Platinovi, Martinovi partnyor. Printus. Ha? Bitta qarz ichamiz. Yana kimga beraylik? Bormi? 20 mi? Zingona bo'ladi. Zakriyich bilan ham? 10 bilan. Ha, yaxshi. Bo'ladi, bo'ladi. Hammangizga rahmat. Kimga kerak bo'lsa, materiallar yana sizlarga qo'shib olasiz. Sog' bo'ling. Ketgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Xudo xolasa, biz yana ilhom bilan yoz kuchib olsak, sizlarga yaxshi narsalar bugungi prezentatsiyalarni tashlaymiz, xudo xolasa. Yana nima savollar bo'lsa, siz talabingizdan kelib chiqib, bu temani rivojlantirishga harakat qilasiz. Keyin yana bitta narsa, anaqa. O'sha mana keyin safar marketing to'g'risida bo'ldi-ku. To'g'ri, biznes egasi bo'lib o'zingizga kelganingizda ham zo'r, lekin aynan o'sha marketing bilan shug'ullanadigan, adventure shug'ullanadigan odamni olib kelsanglar, bu Nurusga olamiz bo'ladi. Shu bo'lib, ya'ni ikkinchi marta tushuntirmasdi. Ham yordam bo'ladi. Issig'ida qo'ying. Bugun yaxshi yoshdimi? Bugun anons qilasizlar. Bugunni o'zi birinchi navbatda praktikumga qo'yamiz. Joyimiz kam. Qo'yganimizda daje men taklif qilgan mehmonlar bor ichingizda, endi hozir aytmaylik. Bu taklif nomi bilan keladigan insonlar men kelmoqchiman degan narsani registratsiya qilinglar. Men kimga tekinga beramiz, kimga nima qilamiz, bu bizning ishimiz u, lekin biz bilmaymiz, siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, kelmoqchimiz kelmoq. Ya'ni albatta ro'yxatdan o'tinglar. Qizlarimiz keyin bo'ldimiz, hali kami ko'sti bor. Kecha birikda do'stlarimiz aytdiki, bu mahalladan spravka ham so'raydim bo'tinglar. Xo'sham, endi borishini endi 8 yillar o'tkazamiz. Pulini berib tursanglar, hali bo't qiladigan yigitlarni ishga olamiz, pulini to'laymiz. Masalan, kompaniyamizga bo't qilyapti, 20 millionmi, 25 million pul to'layapmiz. Ana nimamizda. Bu ham kallali bolalarning mehnati pul. Mayli, mana shu yerda keladigan narsalarni o'shanga uramiz. O'shaning uchun ozgina qaytarilishiga ham rozi bo'lib turasizlar. Bu baza danlig'imizga bo'ladi. Chunki pul to'lab kelayotgan mehmonlarimizga ertaga bir CRM sistemamizga qanaqadir loyalnost narsalar qilmoqchimiz. Ichini sistema. Aslida maqsad mana MyTax Simple Agency-ga kirsangiz, har safar registratsiya qilmaysiz, o'zingiz biladigan. Do'stlar, o'sha kunni belgilaydigan, Rossiyaning kino teatriga o'xshab 6-qator, 2-qator shunga o'xshagan narsaga olib borish. Rahmat.